Savol. Bir kişi o'z ukasiga qarz bergan edi. Uka qarzni ikki hissa qilib qaytarishni va'da qilgan. Aka ham shuni talab qilyapti. Shu to'g'rimi? Bu yerda ukani ikki barobar qilib beraman degani ham chatoq. Shariatga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Akani uni mahkamlab gapingda turasan, endi shuni qilasan deyishi ham mutlaqo bo'lmaydi. Qancha miqdorda qarz bergan bo'lsa, shuni olish kerak. Undan ziyodasi riba bo'ladi. Berganga ham, olganga ham gunoh bo'ladi. O'sha bergan tanini olsin, ukasiga yordam bergan bo'ladi, katta inshaalloh savoblarga erishadi.